Assalomu alaykum aziz do'stlar, obunachilar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Ko'rib turganingizdek, Skoda avtosaloniga keldik. Bugun Skoda'larni ko'ramiz. Xo'p, ichkari kirib, birin-ketin bosaveramiz yozini. Xo'p. Mana shuni ko'ramiz. Ikkita pozitsiya bor ekan faqat. Ambition style bor ekan. Xo'p, bu maşinamız bana şu halde kurmuş hamız. İçi görünüş. Tablosu rulları, uplar linesi, cruise control, start, stop. Bana şu halde maşina. İçileri koca, salon. Aqua printleri bana. Karakterin en zor. Hop, bu maşinada turist 9 milyonluk ve 459 milyonluk var ekan. Tabiak. 4 kere tur. Bu da polni privet hisoblanadi. Bu qaysi ambition mi bu? Style. Ha? Style paysadagi Cadillac. Stikli fajonlikda avtomat. Mana rullarniki o'tirish knopkalari 3ta bosqichda Cadillac nikel yozuvlar oyoqdagida. Avtomat korobka mana. Mashinamiz 4 kere tur. Xo'p, dvigateli. 1984 maksimal mощность 132. Krutash momenti 320, benzin 95. Tan kamni yurish mumkin emas ekan. Maksimal skorost 207. 100 km 802 sekundda chiqar ekan. Расход топлива 10.7 ta. Diametr razvoroti 12.2. 4 kere tur transmissiyasi, stepleniyasi hop 7 ta bosqichli korobkaga ega. Vesi 1749 kg. Bakini hajmi 60 litrga mo'ljallangan. Mana ikkita pozitsiya style bilan ambition 409 million 459 millionligi bor. Svetodiodni fara LED. Многофункциональный какие-то спицы, кожаные рулевые колесо. Хобан, он такой же, такой раз можно. Cadillac. Чехский. Линзелары. Он тогда пара мэри. Братарафтаги, пастаги. Баллонна. Diametrlarni ko'rib o'tsak, balon ha, Pirelli balon qo'yilgan. Hop. Polni sezonli ekan, menimcha. 18 diska balon turibdi mashinamiz mana, o'zini Skoda. 8 diska balonda o'zini. Hop, bunda mana bu shamol o'tadigan joylari, teshigi. Hop, bunda nima yo'q ekan, nima edi? Shumkasi yo'q ekan. Pastda faralari, kamerasi, pakovida qavratliklar bor. Hozir mana shu qora rangdagi bu style pozitsiya. Orqada mana bu qog'oz qo'yib turamiz. Mana pardalari ham bor ekan. Osib ko'rsalar bo'ladi. Orqada akvaprintlar hammasi yaxshi joylashgan. Tepada mana to'xtibsizlar. Yaxshi, shu holatda mashinamiz ma'lumotini berdik. Pasportlarini hammasini. Mana orqa kamera. Bagaj ochib ko'rilichi. Avtomatik ochilar ekan bagaj. Mana shu holat. Zapaskilari bor ekan, damka qo'yish komplekt. Xo'p, mestasi 5 ta 7 ta obshiy shofyor bilan 2 ta detski, 5 ta bor orqada. Knopkani bosdik. Knopkasi yopildi. Style pozitsiya narxi 459 million. Mana shu turgan mashina narxi 459 million. Razmerlar xohlasanglar mana, razmerlari bor. Mana shu ko'rinishda mana Davis Village Motor Group. Telefon nomerlari kerak bo'lsa 99 lik 427 70 70.
Telegramlar ham bor ekan, gruppalar ham bor ekan Telegramda. Hop, mana shu tashqarida ham hozir bitta mashina bor, boshqa politsiyasi bor ekan. Okey, M5 nima bu? Ha, M5 yo'qmi? Yo'q ha. Bu ham style aka. Bu stanlo rangdagisi. Skoda Kodiaq xohlaganlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Bor ekan mashinalar. Nalichida bormi yo'qmi so'raymiz uni ham. Mana diska ko'rinishlari 18 diska balonlarda turibdi. Diskulchuy dostlari ham bor ekan. Ha, bu yorug'da zo'r ko'rinadi mashina endi. Obzor qilganga. Klient egasi bor ekan deyman. So'ramasa turib video olamiz. Mana shu holatda. Hop, style rasfotini aytdim. Hamma style ekan bular. 10-17 tega ekanda 100 km'ga. Bu ham shunaqa bir xil style paysa, ichkaridagi qoradan bu ham. Panorovkasi bor. Hop, yana ma'lumotni berib o'taman. Qolgan ma'lumotlarini mana bu yerdan. Panoramli krisha, panorama bor. Keyin передний сиденьясы подогревом mana. Old сиденьясы подогревли. Style dan bor ekan, mashinda ham bor ekan. Hop, mana shu style ko'ringlar bo'lmasa. Hop, demak, mana shu funksiyalar hammasi bor ekan stylda. Faqat bitta mana bu yo'q ekan. Nima? Narujniy elektro zerkalasi abagrev. Mana shu ekan. Bitta mana shu yo'q ekan. Bo'lgan hammasi bor ekan. Kamera zadniy video sistema krugovo obzor area view, tsifrovaya приборная панель, круиз-контрол с ограничителем скорости, датчик света дождя, светодиодные фары LED, передние и задние датчики парковки. Хуллас, фул мощный дизайн был. 1.86 кг, 2-лик объемный мотор да, машина. Алоқа ичиб қорасизлар, нархи стайлники eslatib o'taman, 459 million. Mana. 459 million, M5-ini 409 million. Faqat M5-inda funksiyasi kamroq ekan mana bu funksiyalardan. Kam bor ekan, o'shaning uchun sal puli arzonroq ekan. 50 million arzon ekan-da M5-im. Okey, bu hozir nalichida bormi bular? Qancha muddatda keladi bular? Bir oyda to'lov qilish usullari qanaqa bo'ladi? 85% oldindan to'lov qilinadi. Через bank yoki naqd xohlagancha hisoblanadi. Bo'ldi. Xo'p, bir oyda keladi. Bo'ldi. Mana bir oy davomida mashina kelar ekan. 85% qilasizlar. Xohlasizlar bo'lsa, kommentariyga yana yozib surib tashlanglar iltimos. Men prosta qiziqqanlar uchun o'zim qiziqqanim uchun avtosalonga mana Skoda'ga o'shaning uchun keldim. Ham sizlarga ma'lumot berish uchun qisqagina o'zim bilganimcha. Xullas 85% oldindan to'lov qilinadi. Через bank yoki naqd, ular o'zingizlarni sharoitingizga qarab bo'ladi. Bir oy davomida keladi mashina. Hamma ma'lumotini berdim qo'ldan kelgancha. Xato kamchiliklar uchun oldindan uzr so'rab qolaman. Kanalimizda yangilar obuna bo'lib qo'yinglar, like bosinglar. Fikrlarni kommentariyada kutib qolamiz. Mana shu avtosalonni ko'rib o'tdik. Hammaga sog'lik salomatlik.